Hozir kundamashu to'y kurashlarda eng zo'r kurash kelyapti deb aynan qaysi polonlarda ayta olasiz? Bo'lsa haqiqatan zo'r yo'q. Tolqonlari Qashqadaryoda. Yiqilmayman, necha qilaman degan odamni yiqitish aka juda qiyin. Meni fikrim aka Surqash. To'y kurashlarda kurashib kelayotgan surxondaryolik polonlar haqida nima deya olasiz? O'zingizni hozir kunda qanaqa vitamindan foydalanasiz? Sizda nimaga aynan ponka polon deb ko'pchilik tanigan shubaytga? Shu hozirgi kunda negativ fikr bildiradi. Kurashasiz, kommentariy yozishadi. Biron ishni bajara olmasligingizni bilib turib, o'sha ishni boshlaganmisiz? Prosta odam qanaqaligi, o'zini xarakteri, qanday tarbiya olganini oddiy bitta shu kommentariyasidan ham bilsa bo'ladi. Yildi xizmatdasizmi? Shu like hech narsa emas aka. Sizdasi yerga tegib qolsa yoki inkayib qolsa uyalib, bir oy uydan chiqmagan deydi-da. Ko'pchilik guring berardi. Hurmatli kuzatuvchilar, yana o'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariyga yozib qo'ysangiz, Ponka Polon shaxsan o'zi o'qib javob beradi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrli Behruzos kanalining kuzatuvchilari. Ko'p sonli kuzatuvchilarimizning talablariga binoan bugungi studiyamiz mehmoni hozirgi kunda Ponka nomi bilan mashhur bo'lgan polonlarimizdan biri Javohir polon bo'ladi. Javohir polon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Rahmat, efirimizda yo'q demasdan bizda studiyamiz mana shu jonli suhbatimiz kelganingiz uchun sizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat aka. Hozir kunda mana shu to'y kurashlarimizda sizga qiyinchilik tug'diradigan raqib kimni deb ayta olasiz? Endi aka, raqib kim chiqishdan qat'iy nazar, raqibda maydonga kimdir chiqdimi, masalan o'sha meni kuchsiz bo'ladimi yoki kuchli bo'ladimi, 70 kilo bo'ladimi yoki 100 kilo bo'ladimi, baribir u raqib, uni mensimaslik bo'lmaydi. Bu raqibda nomlar raqib. Endi joy keladi. 60 kilolik bolalardan yutqazib qo'yasiz. Nima hech kim tanimaydigan bolalardan, lekin asosiy raqib ko'proq Surxondaryoda, Samarqandda ko'p raqiblarimiz bor. Har qanday raqibni mayda, katta bo'lishdan qat'i nazar jiddiy qabul qilib qabul qilaman aka. Kulash. Maydonga yo'q, gilamga yoki o'sha to'y kurash maydoniga chiqdimi, u men uchun raqib. To'ppa to'g'ri. Uni mensimaslik demak aka. Raqibni mensimaslik salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Hozirgi kunda mana shu to'y kurashlar haqida qanday fikrga egasiz? To'y kurash aka shu 2022 yildan keyin bir yaxshi jonlanib xalqqa qaytdi desam bo'ladi-da. Shu ungacha bir unutiluvdi. Kamdan kam bo'lardi 2019-2020 yosh bo'lsak ham endi o'sha payt kamdan kam bo'lardi-da. Shu 2 yil 3 yil ichiga juda ko'p bo'lyapti kurash. Xalq e'tibori kuchaygan. Hamma kurash yuryapti. Polvonlar ham ko'p. Qashqadaryo, Surxondaryoda juda ko'p polvon aka. Ayniqsa e'tibolyapti. Haqiqatan. To'y kurash qotiradi, qandaydir qotirib. Shunday deb o'ylayman meni fikrimda. Men to'y kurash bilan musobaqani juda katta farqi bor, lekin to'y kurash ham fundament qo'yib boraveradi. Nima desa bo'lar, tayyorlaydi odam. Haqiqatan. Siz uchun to'y kurashda kurashish osonroqmi yoki musobaqadami? Musobaqada. Musobaqa oson ha? Qaysi jihati bilan? Shu endi to'y kurashda o'zingiz bilasiz, ko'p og'ir vazndagilar bilan kurashaman. 100 kilodan og'ir, 110 kilogacha kurashuramanda. Keyin musobaqada 90 kilami, 90 kilo bilan kurashasiz. Kuchingiz yetadi, gavdangiz bir xil. Mazza qilib kurashasiz. Bir musobaqada
Yok abi, ben uzun bir kuraş, müsabakada kuraştım. Açılıp kuraş olamam ben. Açıl olamam. Kuruyumlarım, barbam çıkar. Birinci kaysı müsabakanı boşlangansız? Müsabakada kuraşardım. Uzun bir yaşımda rezultatım kemroğu bugün. Mesela Ali Döşke'de onun kralıma gelmende. Pahlavan Mahmut'ta. Uçku gelmen, 81 kilodan. Kiyin. İkinci yıl yine üç kıldım. Pahlavan Mahmut'un Asya Çimpiyonati yokuşa bıttı da. Çin devleti geldi. Tocuk, Kırgız. Kozak bu geldi. Birinci yıl 81'den 3 aldım. İkinci yıl 90'dan 3 aldım. Kiyin Malcaj Nyoşke Kubik buldu. Uşa önünde ilk yol geldim. Andijon'da 81'den. En yakışı rezultatım şu yılda. Malcaj Nyoşke. Vızıraslı'yı utmasından turup. Kim Vızıraslı'ya rezultatım yakışı buldu. Birinci yıl kurayışında. Birinci müsabakanı aynen 81 kilo vazın toyfası boşlagansız. Şimdi 70'ten sadece kuruş kemme, kuruş megemen dişeyim bulardı. 81'den kuruş kemme. İlk de müsabak kuruş 90 kilo kemme ki. Hazır kündeyim 90 kilo vazın toyfası kuruş beylemiz. Şimdi 90 kilo kuruş. Cevahir Polmon, ne çinçil yıl, kayırdan va qayerda tirnoqcha qiladi? 2002-yil Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanida tug'ilganman. G'uzor tumanida trenerim o'zimni birinchi ustozim va hozir kungacha shu ustozimni qo'li shug'ullanaman. Xo'ja Murodov Davlat deydi. Vaqtida 16 kilodan yaxshi kurashganlar bu ham. Hozirgacha shu ustozni qo'ldaman, Davlat akamni qo'ldaman. 5-sinf sinfidam. Endi otam shu yoshligimdan sportga qiziqardi, kurashga. Shu ustozni qo'liga olib berganlar keyin 5-sinf sinfligimda. Shundan beri shu kurash ektagini kiyib, zalga borib trenovkamiz qilamiz. O'sha paytdan hozirgacha bitta trenerni qo'lda shug'ullanib kelasiz. Bitta trener. O'sha ustozim fundamentni ham aytaki, fundamentni ham qo'yganlar. Ko'taryaptilar. Endi xudo xolasa keyingi oy fevral oyida milliy kurash bo'yicha chempionat bo'ladi, o'shanga qatnashasizmi? Harakat qilamiz aka, qatnashishga. Shu milliy kurashda O'zbekiston chempioni bo'ldingiz 90 kilo vazn toifasida. O'shandan keyin hech qanday musobaqada sizni ko'rmadik, kuzatmadik. Endi ozroq sabablari bo'lib qoldi. Osiyo chempionatidan keyin, yo'qdan kelgandan keyin ozroq sabab bo'lib qoldi. Endi aka, xudo xolisa hali kurashamiz chetdi musobaqalari. Ozroq sabablari bo'lib qoldi. Birinchi musobaqangiz O'zbekistondan tashqari qaysi davlatda bo'lgan? Va qanaqa chempionat bo'lgan? Yo, shu vazrosli yoshda sotqib Osiyoga bordim. Birinchi davlatim o'sha Osiyo chempionati. Qanday natija bo'lgan o'sha? Osiyo chempion bo'lganmi? Oltin medal olganmi? Xitoydan chempion bo'lib. Birinchi chempionatga borib Osiyo chempioni bo'lib keldingiz. Shunday. Undan keyin Qirg'izistonga Zuborga bordik. Terma jamoamiz bosh murabbiyi Rizmat aka Solliyev. Shu kishi bilan Qirg'izistonga zubor qildik. Terma jamoa, milliy kurash terma jamoasi. Shundan keyin musobaqa bo'lmadi deyarli. Endi xudo xolasa bundan keyingi maqsadlar. Maqsad ko'p aka, endi hammasiga sekinlik bilan, mehnatimiz bilan, ustozimning yordami bilan erishishga harakat qilaman aka. Maqsadlarim ko'p hali. Dzyudoga harakat qilmoqchiman, dzyudoga. Milliy kurashda kurashmasdan dzyudo yo'nalishida kurashasiz. Bundan keyingi maqsadingiz? Shunday, harakat qilmoqchiman. Siz uchun qaysi biri yaxshi? Milliy kurashda kurashganmi yoki dzyudo yo'nalishidan? Ikkalasi ham, hozir milliy kurashimizda kurashsak ham, turli kurashlar bo'lyapti, o'zingiz bilasiz. Xalqqa yoritib beryapsiz.
kurashda ham musobaqada ham rezultat qilsa sportchiga e'tibor kuchli hozir. Milliy kurashdami, dzyudodami sportga e'tibor juda kuchli. Ana Surxondaryo hokimi Muhsin aka Malaga Osiyo o'yinlaridan keyin qancha e'tibor berdi. Sportga e'tibor juda kuchli hozir. Qaysi viloyatda bo'lsa ham. To'g'ri, to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Bu rezultatni qilish kerak-da, ko'rsatish kerak bo'ldi. Siz uchun eng qadrli bo'lgan to'y kurashi eng katta sovrinni nima olgansiz? Surxondaryo Termizga borib, Namuna degan qishlog'da 3 polon bilan kurashganman. Eng katta o'shanda bo'lganda, toy endi hammayim toy oyg'isi keladi. Endi Alloh kuch-quvvat bergan shu o'sha yerdan toy yutganman. Hukkiz. Eng katta sovrinlarim shular bo'lganda, birinchi sovrinlarim bo'lganda. Birinchi sovrinni aynan Surxondaryodan olgansiz. Ha, shunday. Kimlar bilan kurashdingiz o'sha kurashda? O'shanda Ziyo aka bilan kurashuvdim. Kim Bo'ri aka deydi. Shurchi katta bo'ri, bo'risi bo'lami? Shu Bo'ri aka deydi. Kim Bekzod deydi, Angor. Endi o'sha kun masalan yaxshi rezultat qilgan kuni esizga qoladi, to'g'rimi? Shunday, shunday. To'ppa to'g'ri. O'shandan keyin Qashqadaryoga keldim. Qashqadaryoda ham undan oldin kurashib, yaxshi-yaxshi nimalar kurashib kelardim. Keyin Qashqadaryoga kelib, xuddi shunday, keyin tovoqlarga chiqishni boshladim. Ana shundan keyin undan sal oldin Qashqadaryoda o'sha birinchi chiqishimda Rashid aka bilan o'sha Bo'ri degan bola bilan olishuvdim. Shu 2021 oxiri yetdi menimcha, shunday adashmasam. Hozirga kungacha to'y kurashlarida Ziyo polon bilan necha marta kurashdingiz? Ko'p kurashdik. 2 marta necha bo'ldi? O'sha kun Qashqadaryoda ham necha bo'ldi? Surxondaryoda 1 marta necha bo'ldi? 6 marta. Natija ko'proq qaysi tarafda? 7 marta kurashganmiz aka. 7 marta kurashgansiz, necha marta sizni qo'lingiz baland kelgan? 3 marta. 3 marta bosgansiz, 3 marta necha bo'lgan? 1 marta yiqilganman. 2 marta necha bo'lgan? 2 marta necha bo'lgan? 3 marta bosdingiz. 6 marta kurashgan ekansiz, bo'lmasa? 6 marta. Adashmasam shunday. Musobaqalarga to'g'ri kelganingiz yo'q hali? Yo'q. Lekin Ziyo aka juda yaxshi polvon. Bundan keyingi to'y kurashlarda ham to'g'ri kelib qolsa, kurashasizmi Ziyo polvon bilan? Endi aka endi aka to'g'ri davrada hech kimni nima qilish kerak emas. Lekin ko'p kurashdik. Hali kurash Ziyo aka bilan juda ko'p kurashdik. Kurashmagan insonimiz hali ko'p deyka o'ylayman. Boshqalar, boshqa raqiblar bilan kurashmoqchiman. Ko'proq bu yil niyatlarim bor. Ziyo aka ham hozir Surxondaryo oldi. Katta polvon desam adashmayman menimcha. To'g'ri, onam hozir yaxshi kurashib kelyapti. Birinchi tovoqlarda. Ancha yildan beri tanisam, endi yoshlari 96 yilmi? Shunday, mana endi tog'lik kurashib boshladi. Shunday haqiqatan. Zohid polvon bilan kurashganingiz yo'q hali? Yo'q, yo'q, Zohid aka bilan kurashganim. Biron marta to'y kurashlarda ham kurashmadingiz? Yo'q, yo'q, to'g'ri. Ko'p bola bilan kurashganman, kurashmaganimni aytsam, Muhsin aka, Sam aka, Zohid aka bilan kurashganim yo'q hali. Sher Muhammad aka bilan kurashganman. Sher Muhammad bilan kurashdingiz, ha? Bir marta necha bo'lgan? Qashqadaryoda, keyin Jarqo'rg'onda, Sho'rchida, Sho'rchida yiqilganman. Bir marta necha bo'lgan? Qashqadaryoda necha bo'ldi, adashmasam?
Qashqadaryoda neçe yil oldu? Hozir kunda shu to'y kurashlarda kurashib kelayotgan surxondaryolik polvonlar haqida nima deya olasiz? O'zingizning fikringiz. O'zimda fikrim men nima savol? Surxondaryoda polvon ko'p aka. Masalan, tovoqqa kurashaman, tovoq tashlansa, birinchi tovoq qop ketmaydi yerda. Masalan, turib qolmaydi. Yerda turib qolmaydi. Masalan, tovoqdagi chiqar, tovoqdagi birinchi chiqar. Hech qachon birinchi tovoqqa raqib topilmay yo ikkinchi tovoqqa raqib topilmay qolmaydi. Polvon ko'p. Ko'proq sam akalar yaxshi kurashib turganlar ham. Endi sport nima qilgan bo'lsa ham yaxshi kurashgan juda. Lekin birinchi tovoq da'vogar hech bo'lmasa 10 ta chiqadi. To'ppa to'g'ri. Tovoq qop ketmay yerda. Tojikistonlik polvonlar bilan biror marta kurashdingizmi? Yo'q, tojikistonlik polvon bilan kurashmagan. Biror marta kurashganingiz yo'q ham birontasi bilan? Yo'q. Musobaqalarda kurashganman chet polvonlar bilan, lekin to'y kurashlarda deb kurashmagan. Siz uchun mana shu O'zbekistonni musobaqalarda kurashish osonroqmi yoki chet davlatlarda musobaqalarda kurashganingizmi? Aka, O'zbekistonni ichini yutib olish juda qiyin. O'zbekiston ichki chempionatni yutib olish. Ayniqsa milliy kurash. Chunki ko'p polvonlarimiz endi qonimizga singib ketganda milliy kurash. Ota-bobolarimiz O'zbekistonda paydo bo'lganku. Doimgidek O'zbekiston ichida raqobat kuchli, aka, juda. Ko'pchilik taniqli polvonlarimiz aytadi, shu O'zbekiston chempioni bo'ldimi? Bemalol o'zingni jahon chempioni bo'ldim deb his qilaver deydi. Shunday, to'g'ri. Haqiqatan ham o'zimizda juda raqobat. Yaponlarda dzyudo, yaponlar doim oldinga yuradi dzyudo, to'g'rimi? To'g'ri. Ammo qo'rqib turishadi davlatlar. O'zbekistonda milliy kurash shundayda. Haqiqatan. Oilangizda sizdan tashqari yana kurashadigan polvonlar bormi? Yo'q, aka, oilamda yo'q. Otam kurashganlar. Yoshlarda ancha kurashgan. Endi o'sha payt YouTube nimalar boshlanmagan-ku. Otam ko'p kurashganlar. Sizni ham aynan mana shu sport turini tanlashga otangiz sababchi bo'lgan. Shunday, otam sababchi bo'lgan. Hozirgi kunda to'y kurashlarda kurashganingizda otangiz ham borib turadimi o'sha yerda? Yo'q, otam bormaydilar. Yo'q, umuman bormaydilar. Telefondan kuzatib turadilar. Shu yaqin joyga bo'lsa ham bormaydilar. Qandaydir. Telefondan ko'rib turadilar. Juda otam kurashga juda qiziqadilar. Ammo deyarli hamma polvon taniydi. Nima qilib, qanday usul qilishigacha. Ajib vaqtlar o'zimni ham trenovka qildiradilar. G'alaba bilan mag'lubiyat har doim yonma-yon yurganidek, mag'lub bo'lgan paytingiz qanday qabul qilasiz? Mag'lub bo'lgan paytim endi u menga chiqqan sportchi ham kim bo'lishidan qat'iy nazar, u ham trenovka qilgan, shuncha darajaga yetish uchun mehnat qilgan. Men shunday tushunaman, ozroq mehnatim kam, demak, kuchliroq mehnat qilishim kerak. Mehnatim kam bo'lyapti, shu uchun yaxshi kurasha olmayapman yoki kuchim yetmayapti. Endi o'zida fikr paydo bo'ladi-da, u masalan nima yetmaganini, masalan, dehani ham yetmay qolib, kuchim yetmay qolishi mumkin. Ko'proq o'sha narsaga ko'proq ishlayman, keyin tezlik yetmay qolishi mumkin. Shuning uchun shunday o'sha mag'lubiyatni o'z ustimga keyin ishlayman-da, shunday qabul qilaman. O'z ustimga ishlashim kerak deb qabul qilaman. Sizda qachon va qayerda nohaqlik bo'lgan? Aynan o'sha nohaqlik haligacha esingizda.
eslab yuradigan shunaqa nohaqliklar bo'lganmi siz uchun? Endi aka bo'ladi, unday narsa vaziyat bo'lib turadi. Ko'proq to'y kurashlarda bo'lgan, lekin menga nisbatan e'tiroz bo'lmagan. Men ularga nisbatan e'tiroz bildirmaganman, to'g'riroq. Chunki ustimdagi bakaul halol dedim-a, demak men halol yiqilibman deb chiqib ketganman. Halol dedim aka, tortishib o'tirishingiz noo'rin. Qashqadaryoda bo'ladimi? Surxondaryoda bo'ladimi? Foydasi yo'q. Tortishib o'tirish kerak emas, chiqib ketish kerak. Oldin endi ko'p eshitamiz, ota-bobolarimiz kurashgan. Hali o'zimiz bir yilga tizzasi yerga tegib qolsa yoki inkayib qolsa uyalib bir oy uydan chiqmagan deydi-da. Ko'pchilik guring berar. Ko'pchilik gapirsa eski polvonlar shunday deydi. Senlar deydi bir yilga tushsang deydi, halolmasman, halollik qilganim yo'q deysan deydi, havoga chiqib ketsang deydi. Bizaga oldin deydi havodan ko'tarib oldi bilan tushsa ham halol beradi. Chunki polvonni oyog'i uzilsa halol deb aytilishi kerak deydi. To'y kurashlarda-da. Shu uchun unday nohaqliklarga ko'p ham e'tibor bermagan holda davom etamiz aka. Haqiqatan. Mana shu hozirgi kunda negativ fikr bildiradi. Kurashasiz, kommentariy yozishadi. O'sha negativlar haqida qanday fikrdasiz? Endi aka, ular bo'ladi. O'shalar tufayli balki o'sishingiz mumkin, kuchli bo'lishingiz mumkin. O'shanday odam bo'lish kerak-da. Sizga negativ fikr bildiryaptimi? Qandaydir to'xta, men shunday yaxshi kurashsam, shu negativ fikrlar yo'qoladi. Trenirovkam joyida qilsam, negativ fikrlarni yo'qotishim kerak. Kuchliroq trenirovka qilishingiz mumkin aka. Lekin hamma joyda bo'ladi. Masalan, siz ham prямой efir qilsangiz, qotyapti deydi-ku, to'g'rimi? Boshqa narsa bo'ladi. Motor, ya'ni bu bo'ladi. Har xil odam bor-da. Besh qo'l barobar emas-ku. Meni fikrim aka, surqash. Surqash bu kurashib yurish kerak. Surqash. Ajratmaslik kerak, to'g'rimi? Surxona, yo Qashqadaryo. Buzur, uzur. Zafar Hojbo Bakovul. Sizlar yaxshi katta bakovullaringiz. Aytdilar-ku, men zo'r ko'rmadim. Bir juda yaxshi gap gapirganlar, lekin u tushungan odam tushunib oladi-da. Tovoq yerda qolib ketish kerak. Kim zo'r bo'lsa, haqiqatdan zo'r yo'q. Tovoq yerda qolib ketish kerak. Tovoqqa hech kim davoga chiqmaslik kerak. Masalan, hozir birinchi tovoq tashlansa, hech bo'lmasa 10 ta bo'ladi Surxondaryodan. Men birinchi tovoq olishaman degan Surxondaryo Qashqadaryodan. Bo'lmaganda 10 ta bo'lib qoladi. Kurashaman degan qolgan bo'ladi. Shuning uchun uzr, buzr deb bir kun boshqa polvonzor, bir kun boshqa polvonzor. Kim ko'proq mehnat qilgan, o'z ustida ishlagan bo'lsa, aka o'sha odam doim zo'r bo'ladi. Hozir kunda aynan bir kishini zo'r deb aytib bo'lmaydi. Hamma bir-bir bilan kurashyapti. Bugun o'rsa, ertaga yiqilyapti. Shunday. Biz kurash shu to'y kurash shunisi bilan qiziq juda. Haqiqatan. Bu hamma narsadan oldin or turadi-da. Or. Joyi kelgan biz yiqilganmiz. Ertasi kun kurashgacha sabrimiz chidamaganda. Tezroq kurash bo'lsin, tezroq shu bilan olishay. Sabrimiz chidamaydi. Biron marta yolg'on gapirib xursand bo'lganmisiz? Aka, har qanday vaziyat bo'ladi. Yolg'on gapirib xursand bo'lish. Hech kim yolg'on gapirib xursand bo'lmasa kerak aka, men shunday o'ylayman. Endi hozir ijobiy javob bersam bo'ladi, lekin sizga lekin yolg'on gapirib xursand bo'lmaganman hech qachon. Biron ishni bajara olmasligingizni bilib turib, o'sha ishni boshlaganmisiz? Harakat qilganman aka. Masalan, bajara olmasligimni bilsam ham, balki qo'limdan kelar, balki uddalarman deb harakat qilib ko'rganman. To'xtab qolmaganman. Odamzod har qanday ish qilsa bo'ladi, menimcha. Harakat qilsa.
Aynen, bana şu kuraştan taşkara boşa kanaka spor türü bulan şu olan az. Kıbra futbol oynayayım ha. Cavahır polmonunu soran özünü boyu vesi hakkında malumat versin. İltimos depti onu bir dakika. Hake boyum 182. Vesim 97 kilo hake. Az. Yani xudo xolasa bundan keyin 90 kilo vazn doirasida kurashasmi yoki 100 kilo? 100'dan. 100'dan kurashasan. Hmm. Endi vestda ganiyat qilib kurashadiki polonlarimiz. Hmm. Shular haqida qanday fikrdasiz? Endi u sportchining tanasiga har qanday sportchi har xil ta'sir qiladi. Aka bir xil tanasi vastanayt bo'ladi, bir xillik bo'lmaydi aka. Shu chempionatga ham boshqa musobaqalarga ham 3 kilo 4 kilo taylab kurashganman-da. Endi 7 kilodan menimcha ko'p deb o'ylayman. 7 kilo taylab kurashda o'zi bor kuch chiqib ketadi. Shuning uchun 100 ga ko'taryapman aka. Vastanovit qilish qiyinroq bo'ladi-da, ko'proq vesgan yo'q. Shuning uchun endi nima desa bo'ladi, vesimda ko'p nima ganiyat qilaversaydim, itta keyin ko'tarilmay qoldi, ko'tarilmaydi, vis. Shuning uchun yuzga kurashaman endi nasib. Vesni yana ko'proq olib. Bundan keyin xudo xolasa 100 kilo vazn toifasida kurashda davom etamiz. Shunday. Aynan mana shu yoshlarimiz hozirgi kunda kurashib kelayotgan yosh-yosh polvonlarga. Endi hamma polvon ham hozirgi kunda vitaminizatsiya deydi polvonlar tili bilan aytganda. Hech kim u narsasiz baribir trenirovka qilmaydi yoki kurashmaydi. Bitta yarim daqiqa deyarli yo'q desa ham bo'ladi. Hozirgi yosh kurashib kelayotgan polvonlarga nima deyasiz shu vitaminlar haqida? Endi aka hammani o'z fikri bor birinchidan. Hamma o'z miyasida koinoti bo'ladi, o'zining fikrlari bo'ladi endi. Shunday, shunday. Bir shunday odamlar bor-da endi, o'zini boshqa o'zini olami bor-da. O'zini boshqa odamlardan ajratib olami bor miyasida. Shunday odamlar ham bor. Endi menimcha vitaminizatsiyasi kurashmaydi hech kim hozir. Va kerak, o'zi kurashmaydi aka, vitaminizatsiya o'zi kurashmaydi. Chunki hamma vitamin o'sha vitamin siz tanangizga yetishmagan narsalarni, yetishmagan oziqa, yetishmagan moddalar o'rnini to'ldirib beradi. Yo. Oddiy bu trenirovkadan kechqurun yoki trenirovkagacha yoki ertalab trenirovkagacha tanangiz vastanovit qilib beradigan vitaminlar bor-da. Og'riqlarni olib, charchog'ingiz chiqarib, kechasi bilan. Shunaqa vitaminlar ham bor. Hech kim vitaminizatsiya olishmaydi hozir menimcha. Endi yana ham bilmadim aka. O'zim ham shu iste'mol qilib turaman. Hozir kunda qanaqa vitamindan foydalanasiz? Hozir kunda endi aka u oddiy shu bitsa, shu tanani vastanovit qiladigan. Hozirgi polvonlarga aynan shu narsa kerak deb o'ylaysiz? Endi aka hamma har xilda, masalan men ko'proq vitamin kerak aka. Vitamin qiyin. Bir xil deydi, go'sht vitamin unda deydi. Lekin o'sha go'shtni qancha ko'p yesa shuncha ko'p deb qorin yoki nima chiqindi chiqib ketadi, foydasi yo'q narsa aka baribir. Hozirgi kunda necha mahal trenovka qilyapsiz? 2 mahal aka. Abitga 2 soat qilamiz, abitgacha. Kechqurun 3 soatdan oshadi. 3 soat. 3 soat qilamiz, kechqurun 3 soat, 3 soatdan oshib qoladi. G'uzorda masalan polon ko'pda. Yosh-yosh bolalar, masalan 2004-2005 yil bolalar. Meni vaznimga yetgan gavdalari, qomatlari hammasi menday. Asi ulardan ham ustozni umidlari katta, o'zim ustozimda. Yuzidan chempionatda kurashmoqchiman. Bu yil xudo xolasa qatnashasiz. Qatnashaman. 100 kilo vazn toifasida.
Hozir kunda mana shu to'y kurashlarda eng zo'r kurash kelyapti deb aynan qaysi polonlarda ayta olasiz? Sovuq polonlar Shirali aka bor, bizimizda Shirali aka, Jurayev, Zohid aka bor. Sam aka yaxshi kurashdilar. Shirmohid aka bor. Ziyo aka bor, yaxshi. Polon ko'p aka, Qashqadaryoda bor. Jura aka bor, Botir aka bor, Arslan aka. Arslan aka single desam yaxshi kurashar. TS bilan ham. Arslan Tojiyev bilan ham kurashgansan? Ha, kurashganman, musobaqada ham. To'y kurashda ham kurashgansan. Hmm. Natija ko'proq qaysi tarafda bo'lgan? To'y kurashda Arslan akada, musobaqada menda. Har bittasida o'zi, bittasida yo'qda. Polon shuda bir kun yiqilar, bir kun yiqitadi. Men yiqilmadim, yiqilmaganman degan polvonni hali eshitganim yo'q. Yiqilmaganman, yelkasi yer ko'rmagan. Polvonni hech kimni hali eshitganim yo'q. Hech kim tik turmagan. Hali oila qurganingiz yo'q, ha? Yo'q aka, hali oila qurganim yo'q. Juda ko'p niyatlarimiz bor, shunday erishaveraylik. Hali ancha bor menimcha. Hali oila qurish haqida o'ylab ham ko'rganingiz yo'q. Juda. Shu uchun ko'proq hozir sport, aka. O'ylayman, aka, shu sport bilan ketaman oxirgacha deb o'ylayman. Endi avval Xudo kuch-quvvat berib tursa, oxirgacha ko'rmoqchiman. Dzyudoda niyatim bor, aka, olimpiada harakat qilmoqchiman. Kurashdan tashqari boshqa ish bilan ham shug'ullanasizmi? Yo'q aka, o'qidim, shu yil bitirdim. Chirchiq fizkulturni institutida o'qiganman. Bitirdim. Endi qaraymiz aka, endi ko'proq ishlasangiz aka, sportdan uzoqlashasiz. Kun sayin uzoqlashib ketaverasiz, meni fikrim. Oilada ikkinchi o'g'ilman, uch o'g'ilmiz. Ko'proq akam, ukam ishlaydi. Men ko'proq shu zalda. Vaqt deyarli har kun zal. Vaqtim zalda. O'ta ishga hali harakat qilganim yo'q, masalan, o'rganga ishga harakat qilganim yo'q. Endi xudo xolasa ishga ham topshirmoqchimisiz yoki ishga topshirmay faqat bitta shu yo'nalishda davom etasiz? Ishim kerak aka, hali topshiramiz vaqti kelar. Vaqti kelsa topshiramiz albatta. Hozircha maqsad faqat kurashish. Bundan keyingi maqsadingiz dzyudo yo'nalishida qatnashib, xudo xolasa olimpiadaga borib, olimpiyskiy chempion bo'lish. Shunaqa aka, shunday. Bizda mana shu ashaddiy kuzatuvchilarimiz bor. Shular haqida o'z fikringizni bildirsangiz. Aka, muxlislarni aytyapsiz, to'g'rimi? Ashaddiy kuzatuvchilar. Endi shu muxlislar bor, yaxshi aka. Muxlislar bor, yaxshi kuzatuvchilar. Kurashga bo'lgan mehri, tufayli shunday muxlis. Masalan, o'sha negativchilar ham uzr, kurashda qandaydir mehr bor qalbida aka. Iliqlik bo'lar-ku odamga bir narsa nisbatan. Shu uchun muxlislar kerak aka. Ko'proq qiziqtirsa, polvonlarni birosa qilsa, necha qilmay. O'zim necha qilgim kelmaydi aka. Yo yiqitaman. Shunday. O'zi aslida ana shunday bo'lish kerakda. Necha nima kerak bor. Endi hamma polvon ham kuchli, kuchsiz bo'lsa ham necha qilib bera oladi, meni fikrimcha. Shunday. Yiqilmayman, necha qilaman degan odamni yiqitish aka juda qiyin. Bitta shu to'y kurashda eng ko'p kurashgan, eng uzoq kurashgan polvoningiz qaysi bo'lgan? Kimni deb ayta olasiz? O'sha polvon bilan o'sha to'yda juda ko'p kurashgansiz. Bunday vaziyat ko'p bo'lgan. Surxon yaqinda bo'lgan, endi eslayman aka. Surxonda Bobosh polvon bilan juda ko'p kurashdim. 2 soat kurashdik men. Undan ham oshgandir balki.
Natija qanday bo'ldi? Oxirida quchoqlab quchoqlashdik. Men qo'lim baland keldi, quchoqlashdi. Lekin juda ko'p kurashdik-da. O'zingizda eng yoqgan usul hozirgi kunda qaysi usuldan ko'proq foydalanasiz? Qattiqroq keyin patsat qilaman aka. Ko'proq quchoqlashib olishim mumkin. Yoqadi. Chunki yoshligimdan shunday shu ustozim birinchi ustozim Davlat aka shu yoshligimdan o'rgatganlar shu quchoqlash ko'proq şey kichkinaligimdan ham shu quchoqlab olishganman ko'proq bolalar bilan yoshligimdan. Shu aynan necha qilish uchun kurashadigan polvonlarga o'zingizning fikringiz? Unday qilmasinlar, hamma bossin aka. Shu uchun aka necha qiladigan polvonlar aka, hammasi Alloh kuch quvvat berib, necha qilman qilmasinlar. Bosish kerak. Haqiqatan. Bir tomonga surilish kerak, yo bu tomon, yo bu tomon, raqib tomon. Masalan, bir yaqin tanish bilan to'g'ri kelib qolsak, akami yoki ukam og'ayni bilan chiqib qolsak, mana shunday vaziyat bo'ladi-da endi aka. Bo'ladi. Davlat bo'lsagan bizda shunday davradan bir 5 metr shunday chiqqanimizdan do'stimiz yoki aka-ukamiz. Lekin xalq xohlagan bizni ikki olishimizni. Xohladim, siz uchun o'zingiz xohlamagansiz o'sha polvon bilan kurashishdi, lekin xalq talab qilib sizlarni kurashtirgan. Endi aynan o'sha polvonni kim deb ayta olasiz? Shermuhammad aka bilan kurashni xohlamaganman shu yerda. Xalq aytgan kurashdan kurashdan. Endi aka xalqni nimasidan qabulmaydi? Masalan, ko'pchilik baribir aka. Chunki ko'pchilik sizni ismingizni aytyapti aka, shu polvon chiqsin, shu polvon bilan kurashsin dedimi? Sizga nisbatan o'sha nargi polvonga ham sizga nisbatan ham mehr bor. Chunki ko'pchilikda nimasidan gapidan yoki nimasidan qaytib bo'lmaydi, duosiz aka. To'ppa-to'g'ri. Butun aka kurashish kerak, xalq xohladimi? O'sha kun Otabek aka aytyaptilar. Jonka bilan Ziyo. Ziyo aka. Kurashsa xalq xohlayapti. Keyin Ziyo aka bilan men kurashishni yana xalq xohlayapti aka. To'ppa-to'g'ri. Endi xalq ko'rib, bilib, kuzatib turadi. Baribir sizni ham uringizni bilishadi. Raqibingizni ham uringini bilgan holda kurashsin, kurashsin deydi. Shunday aka. Hozir endi oddiy bola menimcha aka chiqmaydi. Unday. O'zi to'y kurashlarda tovoqqa kelib o'tirdimi, o'sha bolani, o'sha polvonni o'ziga nisbatan ishonchi bor. To'ppa-to'g'ri. Menga yoki Zohid aka yoki Sherali akamga chiqsa, nimadir borki o'ziga ishonadi aka. Bo'lmasa chiqmaydi, tovoqqa kelib o'tirmaydi. Endi o'ziga ishonmagan raqib hech qachon siz bilan kurashaman deb chiqib bormaydi. Kurash to'y kurashlarda bo'ladimi, musobaqalarda bo'ladimi, sizga biron xil bosim bo'lganmi shu paytgacha? Yiqilib berasan, tushib berasan, bu bilan olishmaysan. Endi aka har qanday vaziyat bo'ladi, lekin unday vaziyat bo'lmagan menda hali. Chunki unday vaziyat bo'lsa ham, hech endi to'y kurashlarda bir xilla bo'ladi, joyim yoki necha qilaylik, unday men aytaman, aka yoki uka chiqdingmi? Oxirigacha olishamiz. Yo yiqit, yo yiqilaman. Unaqa kelishish degan narsa qani? Endi aka, u kelishish menimcha erkak kishini shey emas. Sizga xuddi shuni taklif qilishganmi bironta kurashda? Birontasiga rozi bo'lmaganman aka. Lekin sizda xuddi shuni taklif bo'lgan. Endi aka, har qanday vaziyat bo'ladi, bo'lgan. Menga chiqdimi aka, ko'proq yiqitishga harakat qilaman. Sizni kanalingizda men ko'proq Qashqadaryoning bolalarini videosini ko'raman. Instagram kanalingizda. Surxondaryoni ko'raman. Menimcha unday sizni ajratish degan narsa yo'q. Endi qo'limdan kelguncha harakat qilaman. Baribir odamlar nima bo'ladi-da? Shu Instagramni kesak ham Instagramda
Nimaga dedi Seymakan dedi. Qashqadan onu yiqilganlarni çıkarırsan dedi. Men aytaman aka qarang, bitta Qashqadaryo bo'lsa, bitta Surxondaryo. Bitta Qashqadaryo, bitta Surxondaryo. Endi Qashqadaryo o'zini o'zini bosganini qo'ysak, uncha qiziq bo'lmaydi-da. O'zini Qashqadaryoni bosgan bo'lsa, uncha qiziq bo'lmaydi. Qashqadaryo Surxondaryoni bosgan yo Surxondaryo Qashqadaryoni bosgan. Chiroyli bosganda tanib-tanib chiqaramiz. Doğru doğru aka. Endi ko'pchilik polonlar aytadi aka, shuni chiqarib bering Instagramga deydi. Ulardan ham taklif bo'ladi ko'pincha. O'zimdan o'zim ham chiqarmayman ko'pini. Bitta yarimta chiroyli bir asolga chiqarmasam bo'lmasa o'zlari aytgan uchun chiqarib beraman. Bitta kuzatuvchidan kelgan savol. Ponka polvon sinfdoshlar davrasida o'tirib turishadimi? Debdi. Endi aka, men shu qishloqimizda maktabda o'qiganman. 9 yil endi. Endi sizda ham bo'lgan, to'g'rimi? 9 yil maktabda o'qigan sinfdoshlaringizni juda qanday ular nima boshchada mehri shu borib o'tirish aka bo'ladi. Har hafta kelsam bo'ldi, uyda bo'lib qolamanmi? O'rtoqlarim, boshlarim hammasi keladi, uyga o'tiramiz. Nima gap? Qanday taraf qilyapsanmi, yaxshimi? Har xil narsalar bilan gurung qilib nima qilish bo'ladi. 9 yil chunki birga o'qiganman ular bilan. Ko'pmiz-da juda. Ikkita, uchta qishloq bir maktabga borgan. Juda ko'pmiz o'g'il bolalar. O'tiramiz aka. Sizda nimaga aynan ponka polvon deb ko'pchilik tanigan shu paytgacha? O'z ismingiz Javohir polvon. Endi aka shu yoshligimizdan otam shunday deb chaqirganlar. Keyin zalga borganman. Hozir o'sha sinfdoshlar davrasi deyapsiz-ku, o'sha sinfdoshlarim ham Javohir demaydi. Ponka deb chaqiradi. Shu yoshligimda laqab bo'lgan, shu laqab zalga ham, sinfdoshlarga ham, keyin ana kurash to'y kurashlarga ham shunday deb ketganmiz. Eshitilib. Mana hurmatli kuzatuvchilar, hamma savollaringizga javob oldingiz degan umiddamiz. Bitta chuqur nafas olib, bitta shunday lakni bosish kerak bo'ldi. Nima dedingiz? Shunday aka. Arslon polvon. Bitta lak chalka bosdi dedik-ku. Shunday aka. Shu yilda xizmatdasizmi? Shu lak hech narsa emas aka. Yilga yoritib beryapsiz ko'p narsa. Toppa top. Endi ko'proq like olsa, ko'proq kommentariya yozsa odamlar, shu videomiz keng tarqalib ketadi. Bitta shu hech qanday megabaytlar ham ketmaydi, pullar ham ketmaydi. Hech nima o'zgarmaydi ular uchun. Bizga lekin juda katta o'zgaradi, biz uchun juda katta e'tibor, qo'llab-quvvatlash hammasi faqat bizga bo'ladi. Shular uchun har doim kecha kunduz mana xizmatdamiz. Ko'p ko'p negativ bo'laversam odam bu budjet efir qilgisi kelmaydi-da. Bitta shu jumladan ayt qidirishadi-da, bitta nuqta, bitta virguldan. Endi 5 qil barobar emas-ku, bir kam dunyo, baman ham bir kamchiligi bo'ladi. Asta-asta iziga tushib ketadi. To'g'ri aka. Siz ham birdaniga uni borib boshda o'qi kurashmagansiz-ku. O'zidan o'zi bo'lmagan. Shunday aka, hamma narsa birinchi aytaman, uy bo'lsa fundamentdan ko'tarilib boriladi. Birdan shunday hisob qo'yib qo'yolmaysiz-ku joyiga. To'ppa to'g'ri, endi men ham harakat qilaman, ko'proq shu xatolar ustida ishlashdi. Asta-asta bitta-bitta xatolarni chetlab o'tib ketyapmiz. Endi ko'pchilikka yoqadi, ko'pchilikka yoqmaydi. Beayb parvardigor dedi-ku, bir kishini aybini yashirsang, Xudo seni hamma aybini yashiradi dedi-ku. Bir xil odamlar sirasi bir xatoizlik poylab turishadi, bitta xato qildingizmi, tirs yaqqaizga yopishadi. Kerak emas deb o'ylayman unaqa narsalarni. Endi hammani ham o'zi aqli, o'zini farosati, fahmi, tushunishi, tushunchasi, dunyo qarashi bilan
fikir bildiradi sizga. Doğru doğru aka. Men shuna deb o'ylayman, baribir yana ham ko'zlar bircha. Shunday degani bilan biz shunday bo'lib qolmaymiz baribir. Prosta odam qanaqaligi, o'zini xarakteri, qanday tarbiya olganini oddiy bitta shu kommentariyasidan ham bilsa bo'ladi. Biz uchun juda hurmati baland, qadrli kuzatuvchilarimiz bor, har doim qo'llab-quvvatlab, bizni kuzatib, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib kuzatib kelishadi. Hammasini bilamiz. Kim qanday kuzatadi, qanday kommentariya yozadi, nima qiladi? Biz o'shalar uchun aynan kecha kunduz tinmasdan mana shu xizmatdamiz, xudo xolasa. Javohir Polvon, sizga ham kelgusi ishlaringizga omad. Davlatimiz bayrog'ini, madhiyasini butun dunyo arenalarida, olimpiyskiy turnirlarda borib tinglatish, yangratish sizga nasib qilsin. Xudo xolasa, xuddi shunday g'alabalaringizni biz mana shu kuzatuvchilarimiz bilan birgalikda kuzatib, xuddi mana shunday jonli suhbatlar qilish bizga nasib qilsin. Rahmat aka, aytganingiz kelsin. Sizni ham aka, ishlaringizga omad. Salomat bo'ling. Mayli akajon. Mayli, rahmat. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan bizda suhbatimiz kelgani uchun yana bir bor minnatdormiz sizlardan. Mayli aka, sog' bo'ling.